oktyabr 30-sentyabr tugagandan keyin biz hammangiz bilasizlar Rossiyaning prezidenti Putin amnistiya haqida qaror chiqargan va oldin 15-iyulgacha edi, undan keyin 30-sentyabrgacha cho'zildi. Shu amnistiya jarayonida O'zbekiston fuqarolariga nisbatan deportatsiya qo'llash mumkin emas edi. Shu uchun ko'p o'zbekistonliklar shu politsiyani qo'liga tushganlar, ularni sudga olib borib vidvoreniya qildirgan, qo'liga sud qarori berilgan, lekin ilgaridek spets prioriklarga olib borilmagan va deportatsiya qilinmagan. Endi 1-oktyabrdan pandemiyadan oldin bo'lgan tartib boshqatdan yo'lga qo'yilyapti. Shu uchun ehtiyot bo'linglar. Agar sizlar 30-sentyabrgacha hujjatlaringizni to'g'rilamagan bo'lsanglar, patentinglar joyida bo'lmasa, registratsiya joyida bo'lmasa va sizlar oktyabrda politsiya xodimlarini qo'lga tushib qolsangiz, siz Rossiyadan O'zbekistonga deportatsiya bo'lishingiz mumkin. Bundan tashqari Rossiya hukumati ko'p marotaba shu Rossiyadan migrantlarni chiqarib yuborish haqida aytib o'tyapti. Bundan tashqari Государственная Думада ham deputatlar ham tezlashtirish kerak, ko'payib ketdi bu yerda migrantlar hujjatsiz deb juda ham ko'p davleniya qilinyapti hozir MVDga. Shu uchun men o'ylaganimcha 30-sentyabrgacha bo'lgan amnistiya cho'zilmaydi va shu 1-oktyabrdan boshlab nafaqat O'zbekiston, balki Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolariga nisbatan politsiya xodimlari reydlarni boshlashadi va har oy ming o'zbekistonliklarni poyezdlar orqali O'zbekistonga deportatsiya qilishni boshlashadi. Keyingi